2 minut shu bolachaga qarab turolmaysizmi? Ammo avtobus kelayotgani shoshilib. Avtobusga yuruvchi magazinga kiraman, chiqaman, просто o'rta yo'ldan o'tgani g'alatida. To'g'ri keladigan bo'lsangiz, nima bo'lgan? Ana shoshilib turadi. Qo'ldan ushlab oling, o'rta yo'lga chiqaman. Xo'p. 2 minutda kelaman, ha? Qarang, 67-avtobus shu yerga keladimi? Bir narsa beraveruvdi. Shu joy tushuntirishuvdi menga. Bilmaysizmi? Ha, bo'ldi, rahmat, ha. Tushunmadim. Magazinga kirib chiqaydi. Yo'q, mani bolam emas bu. G'alatiroqmisiz? Yo'q, просто avtobus shu yerdan yuradim deb so'radim, xolos sizdan. Tashlab ketdingiz, bo'lmasam. Siz g'alatiroqmisiz? Onangmi bu? Ne unaqa shantaj? Yuzda problema bormi deyman. Nima deganingiz? Yo'q, xola, g'alatiroqmisiz? Ey, jinniroq, seni rahmat katta ko'ra. Tasavvur qilsangiz, prank qilganda xafa bo'lmaysiz. Kameraga qo'l ko'tarib qo'ying kameraga. Qo'l ko'taring, videoni postga joylayman, rozimisiz? Yo'q, jonim. Va yo'q demang, просто odamlarga yaxshi kayfiyat ulish uchun Nechinchi odamlarga avtobus kayfiyatini so'radi? ko'taramiz. 67. 67 Ummonni qo'shig'i to'rida Yunusobodda. Bo'l, video joylavering postga. Yo'q, joylama qo'ya. Yo'q demang, просто yo'nalish odamlarning kayfiyati uchun. Maylimi? Qadrdonlar, videoga bitta like bosib, yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Kibr bo'lmang, jigar, yurakchani bitta qizartirib qo'ying, yurak tashlab qo'yaman. Yurak tashlab qo'yaman. So'rashib qo'y, assalomu alaykum. Yo, yuring, yuring, yuring. Yuring. Ha, yo, yuring. Avtobus kutgandan ko'ra tashlab qo'yaman.